O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Amerika Qo'shma Shtatlariga tashrifining ikkinchi kuni tarixiy uchrashuv va muzokaralar, tadbirlarga boy bo'ldi. Amerika Qo'shma Shtatlari Prezidentining Oq uy qarorgohi O'zbekistonlik oliy martabali mehmonni tantanali kutib olish uchun mamlakat Milliy gvardiyasidan iborat faxriy qorovul qo'lida ikki davlat va Qo'shma Shtatlarning har bir shtati bayroqlarini ko'targan holda saf tortdilar. Flag! Carry! Flag! Qarorgohda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevni Amerika Qo'shma Shtatlari Prezidenti Donald Trump kutib oldi. So'ng Oq uyda ikki davlat rahbarlarining uchrashuvi o'tkazildi. Prezidentlar mazkur tashrif tarixiy ahamiyatga ega ekanligini alohida e'tirof etdilar. Thank you very much. It's a great honor to have the President of Uzbekistan with us. Спасибо большое. Это большая честь видеть вместе с нами президента Узбекистана. Господин президент, вы высокоуважаемый человек, мы вас хорошо знаем. Мы с вами тесно вместе сотрудничали по таким вопросам, как торговля, инвестиция. В частности, мы делали инвестиции в Узбекистане. У нас также имело место военное сотрудничество. Мы многое делали, делаем вместе. Для меня большая честь вас здесь принимать. Господин президент, я благодарен вам. На самом деле, эта встреча историческая. Америка с первых дней нашей независимости всегда поддерживала нашу независимость, наш суверенитет. Мы очень благодарны за это Америке. Наши отношения после выборов президента Америки и Узбекистана поднялись на совершенно новый уровень. Я поздравляю вас, после выборов президента Америки достигнуты очень большие результаты в экономике. Принятая вами историческая налоговая реформа, создание новых рабочих мест – это результат вашей личной работы ради американского народа. Наши встречи в Риаде, Нью-Йорке, наш телефонный разговор, ваше историческое послание бизнес-форума в Нью-Йорке дали очень ощутимые результаты. Сегодняшнее принятие совместного заявления Соединенных Штатов Америки и Узбекистан – новая эра стратегического партнерства. Название говорит о себе. Как вы сказали, у нас за 1,5 года очень изменилась инвестиционная составляющая. Мы очень много технологий, оборудования покупаем. Сегодняшний исторический визит мы подписали соглашение с ведущими компаниями Америки около $5 миллиардов. Это говорит о том, что наше стратегическое партнерство – это новая эра, это серьезное намерение, далекую перспективу. Я еще раз вам благодарен за такой теплый прием. Большое вам спасибо. Спасибо. Большое спасибо. Uchrashuvda O'zbekiston va AQSh prezidentlari ikki tomonlama munosabatlarni chuqur tahlil etib, hamkorlikning mutlaqo yangi bosqich strategiyasini belgilab, mintaqaviy va xalqaro ahamiyatga ega masalalar bo'yicha fikrlashib oldilar. Prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Donald Trump rasmiy delegatsiyalar ishtirokida muzokaralarni davom ettirdilar. Muxtasar qilib aytganda, Oq uyda bo'lib o'tgan uchrashuv va muzokaralar tarixiy ahamiyat kasb etib, O'zbekiston va AQSh o'rtasidagi o'zaro aloqalarni sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqishga qaratilganligi bilan hal qiluvchi o'rin tutadi. Qarorgohdagi muzokara va uchrashuvlar nihoyasiga yetgach, davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyevni Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trump kuzatib qo'ydi. Amerikalik hamkasblarimizning fikriga ko'ra, bunday holat kamdan kam kuzatilar ekan.
Bu prezidentimizga, xalqimizga, ushbu mamlakat rahbariyatining alohida hurmat va e'tiborini yaqqol namoyon etadi. O'zbekistonning ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyot yo'lidagi yangicha yondashuv va harakatlari, valyuta siyosati, qo'shni davlatlar bilan do'stlik va yaqin hamkorlikni mustahkamlayotganligi, Afg'onistondagi hayotni barqarorlashtirish bo'yicha amaliy tashabbuslari Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti, kongressi va keng siyosiy biznes doiralari vakillarining juda katta qiziqishiga sabab bo'lmoqda. Bu bejizga emas, deydi xalqaro ekspertlar. Chunki prezident Shavkat Mirziyoyev rahbarligida olib borilayotgan ushbu ichki va tashqi siyosat birgina O'zbekistonning emas, balki butun Markaziy Osiyoning taqdiriga daxldordir. Oq uyda o'tgan tarixiy muzokaralardan xulosa shuki, O'zbekiston va Amerika Qo'shma Shtatlari o'zaro hamkorlikni tamomila yangi bosqichda boshlashga kirishdi. Bunda o'zaro ishonch, manfaat va ochiqlik, sifat va natijadorlik asosiy o'rin tutadi. Shundan so'ng mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev rafiqasi hamrohligida Washingtondagi Artur Sackler galereyasiga tashrif buyurdi. Ushbu galereya sharq san'ati muxlisi bo'lgan Artur Sackler tomonidan tashkil etilgan. Bu yerda sharq mamlakatlari, jumladan Markaziy Osiyo xalqlari san'ati namunalari namoyish etib kelinadi. Shuni alohida qayd etish joizki, O'zbekiston prezidentining Amerika Qo'shma Shtatlariga tashrifi arafasida O'zbek atlasi va adrasi ko'rgazmasi ochilgan edi. Galereya mutaxassislarining qayd etishicha, ushbu ko'rgazma tashrif buyuruvchilarda juda katta qiziqish uyg'otmoqda. Davlatimiz rahbari mazkur ko'rgazma bilan yaqindan tanishdi. Shu kunlarda davom etayotgan ushbu ko'rgazmada Garvard universiteti olimi Guido Goldman tomonidan to'plangan qadimiy atlas va adras kiyimlari, amerikalik dizayner Oscar de la Renta tikkan shunday liboslar namoyish etilmoqda. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev muzeyning Markaziy Osiyo bo'limidagi miniatyura va qo'lyozmalarni ko'zdan kechirdi. Bu yerdagi o'zbek amaliy san'ati buyumlari tarixi bilan qiziqdi. Albatta, har bir xalqning madaniyati, urf-odat va qadriyatlarini dunyoga namoyon etishda bunday ko'rgazmalarning o'rni juda katta ahamiyatga egadir. Tashrif dasturi doirasida davlatimiz rahbari joylashgan Blair House qarorgohida O'zbekiston va AQSh hukumatlari, vazirlik va tashkilotlari o'rtasida ko'plab kelishuv va bitimlar imzolandi. Marosimda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev va ikki mamlakat hukumati a'zolari ishtirok etdilar. Energetika, ta'lim, ilm-fan, ingliz tilini o'rgatish, qishloq xo'jaligi, investitsiyalar, bank moliya, huquq tartibot sohalarida o'zaro hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha hujjatlar, O'zbekiston Respublikasi Tashqi savdo vazirligi va Amerika Qo'shma Shtatlari xalqaro hamkorlik agentligi o'rtasida O'zbekistonning Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishida hamkorlik, 2018-yilda Toshkentda Markaziy Osiyo savdo forumini o'tkazishda hamkorlik to'g'risidagi anglashuv memorandumlari imzolandi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Amerika Qo'shma Shtatlariga rasmiy tashrifi davom etmoqda. Oldinda bo'lib o'tadigan uchrashuvlar, muzokaralar, tadbirlar haqida keyingi dasturlarimiz orqali batafsil ma'lumot berib boramiz. Farhod Mahmudov, Jahongir Umarov, Damir Rizayev Amerika Qo'shma Shtatlarining Washington shahridan.